assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musofirchilikdan turib kuzatayotgan do'stlarimiz sizlarni o'z youtube kanalimda ko'rayotganimdan xursandman azizlar kanalimga obuna bo'lib qo'yishni tavsiya etaman bu kanalda siz o'zingizni sog'lig'ingizni va tibbiy bilimingizni oshirib borasiz har mana shu videoga layk bosib kommentariyaga o'zingizni yoshingizni yozib yaşın qoldirish esingizdan chiqmasin albatta men uchun qiziq meni necha yoshdagi auditoriya kuchatayotganini bilish uchun azizlar sizlarga yana bitta ma'lumot berib o'tmoqchiman meni youtubed yana bitta kanal ochdim ikkinchi kanalimni bu youtube shorts bilan bog'liq ya'ni doktor s mana mana shu kanal doktor s deb ochdim albatta bu yerda qisqa va lo'nda qiziqarli ma'lumotlar berib o'tamiz albatta u kanalimizga ham obuna bo'lib bizni qo'llab quvvatlaysiz qo degan umiddamiz azizlar qanunda bugungi mavzuga keradigan bo'lsak bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz bu jinsiy aloqada og'riq albatta ayollardagi og'riqni aytyapman ha azizlar bu jinsiy aloqa paytidai og'riq diskomfort olib keladi ayollarga va jinsiy aloqani qilishdan qochishga olib keladi ya'ni jinsiy aloqadan qo'rqib qoladi ya'ni jinsiy aloqa qilishni xohlamay qolishadi bugun shu jinsiy aloqa payti og'riq sabablarini va uni ba'zi bir sabablarini davolarini aytib o'taman kaunda bo'lmasangizlar boshladik jinsiy aloqa payti og'riqning birinchi sabablari bu vaginaning quruqligi ha vaginaning quruqligi bunga sabab nima bo'lishi mumkin birinchi sabab prelyuziyaning bo'lmasligi yoki kam bo'lishligi yuy bu nima albatta bu jinsiy aloqadan oldin qilinadigan ishlar ya'ni erkalash o'pishish silash shularni qilish albatta bu jinsiy aloqa payti ya'ni jinsiy aloqadan oldin bo'lmasa yoki kam bo'ladigan bo'lsa vaginaning quruqligi kuzatilishi mumkin ya'ni ayolingizni возбужать qilib bilishingiz kerak возбужения bo'lgandan keyin vaginada kuruq bo'lmaydi albatta bu namlanadi namlangandan keyin siz jinsaloqa bilan og'riqsiz shug'ullanishingiz mumkin agar vaginaning kurukligi og'riqqa sabab bo'layotgan bo'lsa yana bitta sabablardan bittasi bu albatta menopauza va emizikli ayollarda ham vaginaning kurukligi kuzatilishi mumkin keyingi sababi har xil dori vositalarini qabul qilish psixotrop va sedotiv dori vositalar ya'ni tinchlantiruvchi dori vositalarini qabul qilish ham vaginaning quruqligiga olib kelishi mumkin endi shu vaginani quruqligini oldini olish uchun nima qilish kerak albatta jinsiy aloqadan oldin prelyudiyani amalga oshirish kerak bo'ladi ya'ni erkalash o'pishish silash shularni amalga oshirish kerak bo'ladi shtobi sizni partnoringiz jinsiy partnyoringiz возбуждения bo'lib vaginasi namlanishi uchun keyingi davosi gel va smazkalardan foydalanish azizlar jinsiy aloqadan jinsiy aloqada og'riqning ikkinchi sababi bu yarag'lanish kasalliklari ya'ni jinsiy a'zo organlarining yarag'lanish kasalliklari hozir sizlarga shu sabablarni tushuntirib berish uchun va oddiy bo'lishi uchun tushunish uchun sizlarga rasm chizib qo'yganman shu bilan tushuntirib boraman mana azizlar bu ə, ayol jinsi organlarining ko'rinishi qo'ldan kelgancha chizdim azizlar albatta o'xshagan deb o'ylayman uni tushuntirib o'taman albatta bu birinchi navbatda bu to'g'ri ichak Kengisi bu matka bu вагинальный oblast, ya'ni vagina bu bachadon bo'yni mana bu bachadon bachadon trubkasi trubasi ya'ni матчная truba deb ataladi bu tuxumdon bu esa albatta мочевой puzir, ya'ni siydik kalta bu siydik chiqarish yo'li bu esa jinsiy kichik jinsiy lablar bu katta jinsiy lablar hisoblanadi endi biz birinchi ko'rib chiqadigan yalig'lanish kasalligi bu kalpit va vulvovaginit bunda tashqi jinsiy organlari va vulvaning ya'ni vaginaning yalig'lanishi kuzatiladi albatta bu yalig'lanishda og'riq yaxshilab eshiting og'riq faqat jinsiy aloqaning boshlanishida ya'ni olatning kirgizish paytida og'riq bo'ladi olatni kirgizish paytida og'riq bo'ladi shu bilan farq qiladi agarda sizda jinsi aloqadan boshlanishida ya'ni jinsiy olatni kirgizish payti og'riqayotgan bo'lsa ko'pincha bu kalpit va vagnit hisoblanadi bu og'riqdan tashqari yana ajralmalar hidli ajralmalar ham kelishi mumkin keyingi yalig'lanish kasalligi indəmitrid. bu albatta endometrit bunda endometritda bachadon shilliq qavatlarining yallig'lanishi kuzatiladi albatta og'riq qornning pastki qismida og'riq kuzatiladi jins oloqa payti va jinsiy aloqadan keyin qonli ajralmalar kelish ehtimoli bor keyingi sababi afarit va adneksit afarit bu tuxumdonning yilig'lanishi adniksid esa bachadon qo'shimchalarining yalig'lanishi bularga nima kiradi мani truba va tuxumdon kiradi shularning yalig'lanishi hisoblanadi albatta og'riq qornning passiv qismida ya'ni chap yoki o'ng tarafida bo'lishi mumkin buga sabab nima deyishingiz mumkin sabab tuxumdonning chap yoki o'ng tuxumdonning yarig'lanishi bilan bog'liq hisoblanadi agar chap taraf tuxumdon yalig'langan yani bo'lsa og'riq chap tarafda bo'ladi yoki o'ng taraf tuxumdon yaralangan bo'lsa og'riq o'ng tarafda bo'ladi shu bilan farq bo'lishi mumkin og'riqdan tashqari tana haroratining oshib ketishi kichishish kuzatilishi mumkin va yana bittasi bu jismoniy mehnat payti ham og'riq kuzatilishi mumkin azizlar bu yallig'lanish kasalliklarining davosi albatta antibakterial va antiгриб preparatlar hisoblanadi buning uchun ginekologga uchrashib qayerizda yilig'lanish bo'layotganini aniqlab shunga qarab davo choralari olib boriladi endi keyingi sabablarga keladigan bo'lsak bu yilig'lanish bilan bog'liq bo'lmagan sabablar bunga birinchi sababimiz bu endometrioz bunda endometriyning odatiy bo'lmagan joylarda o'sishi ya'ni bachadonning bo'yin qismida tuxumdonlarda bachadonning mushak qismida o'sishi sabab bo'ladi albatta og'riqlardan tashqari hayzdan oldin qonli va og'riqli ajralmalar kuzatilishi mumkin agarda endometrioz bachadon bo'ynida joylashgan bo'lsa jinsiy aloqa payti og'riq o'tkir og'riq kuzatiladi juda ham o'tkir og'riq kuzatiladi shu bilan farq qilinadi endometrioz bachadon bo'ynidan tashqari boshqa joylarda joylashgan bo'lsa og'riq simillovchi hisoblanadi keyingi sababi vagina mushaklarining atrofiyasi ya'ni kichrayib qolishi mana shu yerning kichrayib qolishi bunda bunga sabab nima bo'lishi mumkin birinchi sababi bu menopauza va imizikli payti ayollarning bunda estragenning pasayib ketishi bilan bog'liq hisoblanadi keyingi savollar albatta bu nur terapiya va ximyo terapiya atrofiyaga olib kelishi mumkin buni oldini olish uchun azizlar albatta jinsiy aloqa bilan регуlyarno shug'ullanish kerak bo'ladi keyingi sababi az xavfli o'smalar xavfli o'smalar bu bachadonni xohlagan joyda joylashishi mumkin va og'riq uchinchi va to'rtinchi stadiyasida kuzatilishi mumkin bu og'riqdan tashqari qonli va коричневы выдеleнияlar ajralmalar kirishi mumkin keyingi sababi xavfsiz bo'lmagan o'smalar ya'ni oпхол va kistalar kistalar ko'pincha kistalarni ichida suyuqlik bo'ladi bu xavfsiz hisoblanadi endi og'riq qachon bo'ladi bu kistaning razmeriga bog'liq hisoblanadi agar kissaning razmeri katta bo'ladigan bo'lsa bu og'riq beradi jinsiy aloqa payti agar kista kichkina e razmerda bo'ladigan bo'lsa og'riq bermasligi ham mumkin bundan tashqari hayz bilan bog'liq bo'lmagan qonli ajralmalar kelishi mumkin hayz davomiyligi va intensivligi buzilishi mumkin bundan tashqari yana jins aloqa payti juda ham kuchli og'riqlar aytib o'tganimdek agar razmeri katta bo'ladigan bo'lsa og'riqlar simillovchi yoki tortib og'riydigan tortuvchi og'riq bilan mumkin keyingi sababi bu boshqalar bunga sistit va psixogen ya'ni e, bu albatta birinchi jinsi aloqa bilan bog'liq hisoblanadi juda ham e, jinsi aloqadan qo'rquv natijasida jins aloqada og'riq kuzatilishi mumkin albatta bu kasalliklarni aniqlash uchun birinchi navbatda anamnez va shikoyatlari yig'iladi shikoyatlarda e, qanday belgilar kuzatilyapti og'riq qanday qayerda va og'riq davomiyligi og'riq qachon boshlanadi shularni aniqlash kerak bo'ladi keyin instrumental tekshiruvlarga o'tish kerak bo'ladi birinchisi bu e, bakteriyaga ya'ni infeksiyalarga tekshiriladi jins ozi organlaridan mazok olinib tekshiriladi keyingisi uzi keyingisi kalposkopiya va vulvoskopiya bachadon bo'yni va vulva shilliq qavatlari tekshiriladi to'rtinchisi gisteroskopiya albatta endometriozga shubha qilinayotgan bo'lsa bu tekshirishdan foydalanish mumkin azizlar hozirgi berib o'tgan ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ladi yani, degan umiddamiz albatta sizda shu belgilar kuzatilayotgan bo'lsa darhol ginekologga uchrashib tekshiruvlardan o'tishingiz kerak bo'ladi azizlar sog'ligingizga e'tiborli bo'ling sog' salomat bo'ling xayr salomat bo'ling